Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun yana bir himoyamiz ostidagi shaxsga, ya'ni qoraqalpog'istonlik bo'lgan akamizni ishlari hal bo'ldi. Bu insonga o'z huquqiy yordamlarimizni ko'rsatgan edik. Voqea shundayki, bu insonni nomiga kimdirlar Золотая Koronadan qarzlar olib, o'z kartalariga tushirib olgan. Shu holat bo'yicha biz huquqiy yordamimizni ko'rsatgan edik. Jinoiy ish qo'zg'atildi va shu qarorni asosida bugun bu kishini nomlaridagi qarzdorliklar barchasi olib tashlandi, ya'ni bu kishi xolis bo'ldilar. Bu inson hozirda Moskvada bo'lganlari uchun video qilolmadik, lekin yaqin orada, xudo xohlasa, borib o'z fikrlarini va jinoiy ish qo'zg'atilganligi haqidagi, qarzlar o'chirilganligi haqidagi dalillarni videoda ko'rsatib, akamizni fikrlarini ham sizlarga yetkazib beramiz. Shuning uchun mana profilimga подписаться qiling, layk bosing va kommentariyada o'z fikringizni yoki bo'lmasam muammoingizni yozib qoldirsangiz, barchalarga, xudo xohlasa, o'z huquqiy yordamlarimizni ko'rsatamiz. Подписаться qiling va xudo xohlasa, yaqin orada shu video ham chiqadi. Barchalarga rahmat. Sizlar bilan Abu Bakr Safayev.